Ajrashganman. Ajrashishingizga nima sabab bo'lgan? Mehr bermagan. Yaxshi so'z eshitmaganman. Har doim ichib kelib faqat urardilar. Xullas, u meni sevmagan. Onasi. Nimaga chaqirsam eshitmaysan, Salam? Qornim ochib ketdi, bilan sayladingmi? Eshitmay qolma. Mazam yo'g'ida ozroq hech narsa ko'rmadim. Xo'p, tur, hozir u bilan saylab ber. Qornim juda ochib ketdi. Qani nima bor? Har doim kelasiz, ovqat qilib ber, ovqat qilib ber deysiz. Tuxumdan boshqa hech narsa yo'q. Sabr qil, ishim endi o'xshatdi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Har doim shu gap. Yana qancha sabr qilaman bilmayman. Jonimga ham tegib ketdi. Tushunaman yangi endi yangida yutqazdim bu sevgi jangida. Asalim, senga sovg'a olib keldim. Topchi nima? Nima ekan? Hali yoqdimi?